Salamlar. Hayit bayramingiz qutlu bo'lsin. BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. Yangiliklar bilan men Parvin Fayz. Afg'onistonda Taliban yer osti boyliklar daromadi oshganini aytar ekan. Mutaxassislar bunga shubha bilan qaramoqda. Ukraina qo'shinlari xandaq qazmoqda. Tinch aholi esa mamlakat janubida har kuni Rossiya hujumidan aziyat chekmoqda. Bugun Afg'onistonda Ramazon bayramining 3-chi va oxirgi kuni. Taxorning Kaftarali qishlog'idagi aholi hayit bayramini qanday o'tkazishmoqda?